O'z gaplarimni diqqat bilan eshitinglar. Mani hayron qoldirayotgan narsa, Beloron hozir, bilasizlar, 15% aksiyada. Bizada Beloron har doim ham aksiyaga tushmaydi, chunki bu универсальный, eng to'p sotiladigan mahsulotimiz, Germaniyada ishlab chiqarilgan. Bilasizlar, Beloron сустав va bo'g'im kasalliklariga yordam beradi va shu bilan birga ichki va tashqi organizmni yoshartirishga xizmat qiladi. Effekti 100%, effektiga javob beraman. Lekin qaranglar, bu oy bu продукт aksiyada, lekin endi bunga shunaqa ko'p talab kuchli. 99% odamni organizmida artrit, artroz, ревматоидный artrit, har xil bo'g'im kasalliklar bilan manga murojaat qilishyapti. 3, 4 stadiya.